azizler, mana chempionlarimiz. Butunjahon 44-chi shaxmat olimpiadasining chempionlari O'zbekiston mana o'zini prezidenti bilan, shaxmat federatsiyasi prezidenti bilan. Ana yigitlarni. Barakalla yigitlar, malatsi. Ay, ay, oy. Yigitlar qaranglar, Facebookda prime efir edim. Bitta-bitta gap gapiringlar bo'ldi. Chunki sizlarni butun O'zbekiston qo'llab-quvvatlab turdi. Har kuni, har soatda yozishdi bizga, omad tilab turishdi. Bitta-bitta gaplaringlar bo'lsa. Bunaqasi bo'lmasa kerak deyman-a, lekin keyingisida ham ana harakat qilamiz. Xohlasa birinchi o'rinda olamiz. Barcha yurtdoshlarimizga rahmat, qo'llab-quvvatlab tarixiy shaxmat duo qilishgani uchun bizga tarixiy natijaga erishdik. Hali boshlanishi. Malatsi. Sizda. Barchaga salom alaykum. O'zi aytsam, judayam sensatsiya natija bo'ldik. Albatta, barcha jamoadoshlarimga rahmat aytib qolaman va butun O'zbekiston barcha hamma qo'llab-quvvatlaganga o'zimdan bildiraman. Xudo xohlasa bu bizning turlarimizni boshlanishi deb bo'lmoqda. Hamma sog'. Malatsi, mana Nodirbek Yoqubov. Keling, bitta shu xalqimizga, shu Facebookda yo'qman sizlarni muxlislaringizga. Barcha yurtdoshlarimiz bo'lsa, qo'llab-quvvatlab, quvvat qilishlari uchun rahmat aytamiz. Jamoa nomidan. To'g'risi, Hindiston bilan o'yinda, yosh Hindiston ikki bilan o'yinda qancha qiynaldik. Qizamiz deb turdik, lekin mo'jiza yuz berib, o'yinda durang qilib ketdik. Umarimcha, shu yurtdoshlarimizni quvvat turgani, qo'llab-quvvatlab turishganidan deb o'ylayman. Bundan buyog'iga ham harakat qilamiz, ishonch oqlasga. G'alabani seriyamiz davom ettirishga harakat qilamiz. Rahmat. Mana shunaqa xabarlar bilan Chennaydan hammangizga xush xabarlar, qo'llab-quvvatlab turganingizlar uchun, mana shu yigitlarimizni duo qilganlar uchun rahmat deb qolaman.